Hammaga salom do'stlar. Bugungi videomiz mana shu programma haqida. Demak, programma ichiga kirib olamiz. Oldin saytida ro'yxatdan o'tib, keyin programmani yuklab olamiz. Mana shunday holat chiqadi. Jamoaga qo'shiling ustiga bosamiz. Xo'sh, bu yerda mana saytiga kirib oldik. Bu yerda mana batafsil yozilgan pastlarida qanchada qancha bonus olishlar. Mana bu yerda esa do'stlarni taklif qilish bo'limi bor. Ustiga bosamiz. Mana shuni ustiga bossak, mana bu yerda. Hozir buni ham ko'rsatib o'taman. Har bitta do'stingiz ishlangan pulidan 30% ni berib boradi. 2000 ko'p pulgacha mana shuni ustiga bosib nusqalab olamiz va do'stlarimizga tarqatib, bu yerdan ham pul ishlab boramiz. Bu yerda mana hoziroq yuklab olmoqni ustiga bosib, programmani Play Marketni yuklab olamiz. Mana biz Androidni tanlab o'tamiz. Va bu yerda men yuklab olganman. O'ynashni ustiga bosamiz. Mana programma ichiga kirib olamiz. Mana. Demak, bu yerda hammasini batafsil tushuntirib o'taman. Bu yerga Google accountni kiritasiz. Bu yerda olmos, energiya bo'limi va bizni pullarimiz, ya'ni tangalar. Demak, spin ustiga bosamiz, ya'ni lucky draw. Bu yerda mana boshida kirganingizda 6 marta aylantirishingiz kerak bo'ladi. 6 marta aylantirib bo'ldim. Har bittasida reklama kod. Bu yerda shop bo'limi bor. Shop bo'limida mana 30 ta energiya, 30 ta olmos, bularni video ko'rib olishingiz mumkin. Pastdagilar esa bizga kerak emas. Bu yerda mana chest bo'limi, bu yerda mana shuni reklama ko'rib, sandiqni ochib pul bonus olishingiz mumkin. Bu yerda ham bonus bo'limi. Bu yerda mana bu tarafida ham bor bonus bo'limi. Har bitta level oshganida 5, 10, 15 shunaqa levellar oshganida bonus olib borishingiz mumkin. Kanalga obuna bo'lib, like bosishni unutmang do'stlar. Demak, bu yerda nastroyka bo'limi. Bu yerdan ovozini o'chirib qo'yishingiz mumkin, ya'ni programmani o'zini va tilni tanlashingiz mumkin. Demak, xo'sh, bu yerda yana bitta bo'lim bor. Ya'ni o'yinchilar bo'limi. Boshida mana shunda turadi. Qolganlarni sotib olish kerak ekan. Bularni bizga umuman keragi yo'q. Hozir men ikkinchi leveldaman. Mana playni bosib o'yin o'ynab ko'rsataman. Har bitta o'yinga 2 tengaga ketaman. Mana shuni bu yoqqa bu yoqqa tortamiz. Mana ko'rib turganingizdek. Shunaqa qilib. Mana oxirga yetkazdik va o'yin tugadi. Endi bosib chiqib ketamiz. Shunaqa reklama chiqib turadi. Bu yerda mana 100 x2 ni bosamiz. Buni biz bitta reklama ko'ramiz va 200 tanga qilib olamiz. Mana 200 bo'ldi. O'pni bosib chiqib ketamiz va 3-chi levelga o'tdik. Yana playni bosib yana bitta o'ynab ko'rsataman. Mana pastda oq o'qlar tushib turar ekan o'rtada. Bundan menimcha ehtiyot bo'lish kerak. Xo'sh, bu yoqqa, bu yoqqa. Bu yerda ko'rib turganingizdek, bu ham oson o'yin. Mana tugadi. Bu yerda mana 60 x2 ni bosib reklama ko'rib, buni 2 barobar ko'paytirib olamiz. Mana 120. Shunday qilib pullarni ishlab boshimiz mumkin, tangalarni yig'ib pullarga almashtirib olamiz. Demak, endi saytiga qaytamiz. Bu yerda pul chiqarish bo'limini ko'rsatib o'taman. Bu yerda mana bonus 200 olasiz boshida kirganingizda. Mana bular qanchada qancha pul ishlashingiz. Bu yerda mana pul chiqarish bo'limi. Xo'sh do'stlar, bu yerda mana mukofot bo'limi bor. Mana 200 ni olganman tepada.
bu yerda meni barcha pullarim. Bu yerda mana shu o'yinlarni ham yuklab pul ishlashingiz mumkin, yuklab olasiz. Bulardan ham o'yin o'ynab pul ishlab borishingiz mumkin va do'stlarni taklif qilib ham mana bittasiga kirib ko'rsataman. Bu yerda mana 6 ta do'stni taklif qildim, 360 ta tanga, ya'ni pul ishlab oldim, 360 ta ko'k pul. Bu yerda mana pul chiqarish bo'limi. Bu yerda mana Payr va Tronga chiqarib olish mumkin. Payr ustiga bosamiz. Bu yerda mana ko'rsatib o'tilgan qancha ko'k pul, qancha sent. Bu yerga pay raqamini kiritasiz va bu yerdan hoziroq chiqing degan ustiga bosasiz. Ya'ni chiqarib olish bu. Bu yerda mana tirixni ustiga bosamiz. Tronni bu yerda ham ko'rsatib o'tilgan va bu yerga tirix 20 manzilini va hoziroq chekining, ya'ni chekining ekan, chiqing emas. Shuni ustiga bosib, pullaringizni chiqarib olishingiz mumkin. Pullar hafta 10 kun ichida kelib tushadi. Hammasi kommentariyada qanday qilib bonus 200 olish video oxirida bo'ladi, do'stlar.